2023 yil ramazon oyi uchun taqvim. assalomu alaykum aziz yurtdoshlar kirib kelyotgan ramazon oyingiz muborak bo'lsin o'zbekiston respublikasi musulmonlar idorasi ma'lumot berishiga ko'ra ushbu ko'rib turgan taqvim o'zbekiston respublikasi musulmonlar idorasi tomonidan tasdiqlangan toshkent vaqti bo'yicha tuzilgan ramazon oyining 1 kuni yigirma uchinchi mart sanasi bo'ladigan bo'lsa bir kunga farq qilishi mumkin misol uchun yigirma uchinchi mart sanasida saharlik beshu nol uch yozilgan bo'lsa ehtiyotni inobatga olgan holda o'n besh yigirma minut oldinroq og'iz yopish tavsiya etiladi chunki toshkentning har xil joylarida namoz vaqtlari farq qiladi iftorlik paytida ham shom namozi bo'ldimi iftorlik bo'ldimi shularni inobatga olgan holda og'iz ochish tavsiya etiladi ushbu rasmda saharlik va iftorlik duolari yozilgan agarda siz arab tilini bilmasangiz tarjimalari bilan berilgan bobur mansurov youtube kanali uchun maxsus tayyorlandi video yoqgan bo'lsa layk like bosing ovozim haqidagi fikringizni kommentariyada kutaman